Bu kutxonani nima evaziga yuritasiz? Rahmatga. Rahmat deysa ham xursand bo'lamiz avvalo-yu. Shu endi biz beg'araz. Beg'araz, betti qurilishida tadbirkor do'stlarimiz, jurnalist, blogerlar homiyligida qurilgan bozorning o'rtasida bir O'zbekistonda yangilikda bozorda kutubxona bo'lish. Tashqarida tirikchilik qilamiz. Bu yerda mana ayolimiz kitob targ'ib boti bilan rulda xotinimiz. Ko'rdim, mana hozir tanishdim. Juda ham qiziq. Bu ham progress, chunki o'tgan safar kelganimda o'zingiz yurtayotgan edingiz. Albatta, endi. Hozir mana endi rafiqangiz qalay kutubxona faoliyati. Qancha kitob bor taxminan bu yerda? Taxminan 5000 tagacha bor. 5000 tagacha. Mana Dima Qayyum ortidagi ayol. Dima Qayyumni Dima Qayyum qilgan ayol balki. Albatta, albatta. Tan olishmaydi-yu meni. Yo'q, nimaga? Siz ijtimoiy tarmoqlarda Dima Qayyumning ilhom manbaisiz. Bilmaysizmi buni? Hamisha. Bilaman, qiziq. Va albatta mana bu qizcha ham ilhom manbai, to'g'rimi? İsmin nima? Lolaxon. İkinci sınıfga o'tibsan-a hozir. Qancha kitob o'qiding shu paytgacha? Sanaysanmi hech? Men sanardim. Nechta o'qiding? Kanikulda kitob o'qiding. Kanikulda kitob nima haqida o'qiding? Tarbiya. Tarbiya. Ikkita qismi mana. Ha? Bu shu kutubxonadanmi? Yoki kimdir sovg'a qildi mana kitob. Shu, shu kutubxonadanmi? O'nda. Qanaqa, qani ko'ringchi? Ha. Mana undan bir ikkinchi qismi. Yetta chiqadimi o'zi? Bizdan bordi. Namangandanmi? Namangandan keldim. Zohidon. Ta'sir. Thank you.
Fani muhlisleri kokta. Çok. Fani muhlisleri kokta. Muhlisesi. Fani yaqanmi? Shuttasiz a? Ha, nima sotasiz? Urug'chilik va sug'lanaman. Ha, urug'chilikmi? Qanaqa nimani urug'ini sotasiz? Hamma qishloqlar urug'lari. Qayin, qayin. Necha yildan beri? 30 yil, 30 yil, 33 yil, 33 yil. O'zingiz Rishtondanmisiz? Ha, Rishtondanman. Shu yerda katta bo'lgansiz? Ha, shu yerda katta bo'lganman. Qalay bozor? Yaxshi, yaxshi. Tirichilik? Bo'lyapti, xudoga shukr. Sen kem adam. Kem adam? Kem adam. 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 Ana dehqonlar nasib qilib. Ha, ha, ma. Dehqonda. Nech puldan qovun? O'sha hozir mana terayotganingiz. 25 kilo. Amerika ovozi. Siz qayerdansiz? Ha, Bag'doddanmisiz? Ha, uzoq. O'zi qahramonimizning. Assalomu alaykum. Qani 2019-yilning kuzida gaplashgan edik siz bilan. Sovuq payt Rishtonda. To'g'ri, qurilishlar ichida edingiz, to'g'rimi? Va shundan keyin yangi joyga ko'chdingiz, boshqatdan ochildi bu yer. Hozir qalay ketyapti? Hozir ham yaxshi. Kutubxonamiz boy edi, kengaydi. O'sha paytdagi kitobxonlikka qiziqish bilan hozirgi qiziqish orasida qanchalik farq bor? Chunki o'sha paytda o'zga hozir bir modaga aylanayotgan edi. Albatta, albatta. Kitob o'qish. Albatta. To'g'risini aytsak, kitob o'qish pasayib ketdi. Yana ham oldinlari bir kunda 40 ta, 50 ta, rekord 70 tagacha kitob bergan bo'lsak, hozirga kelib 10 taga tushib qoldi. Ba'zi kuniga olib ketish, o'quvchilarni olib ketish 5'te 10 tage tushib qoldi. Bu achinarli holat. Bu kitobxonlikni kengroq yana ham targ'ib qilish kerak. Iloji bo'lsa kutubxonalarni ko'paytirish kerak. Kutubxonalarni ko'paytiramiz qilib qandaydir bir kutubxonalar qilishdi. Lekin u kutubxonalar nomi kutubxona bo'ldi-da, aslida qandaydir do'kon, kanselariya va bir narsalar qilishdi. Mana obunaga berasiz, to'g'rimi? Bizniki, ha, obunachilarimiz bor. Keladi, biror o'zi roziligi bilan hujjatini tashab ketadi va uyiga bir oygacha 4ta 5tagacha kitob olib ketadi. Bepul, mutlaqo bepul. Bu kutubxonani nima evaziga yuritasiz? Rahmatga. Rahmat deysa ham xursand bo'lamiz avvaloyu. Shu endi biz beg'araz. Beg'araz, betti qurilishida tadbirkor do'stlarimiz, jurnalist, blogerlar homiyligida qurilgan bozorning o'rtasida bir O'zbekistonda yangilikda bozorda kutubxona bo'lish. Tashqarda tirikchilik qilamiz. Bu yerda mana ayolimiz kitob targ'ib boti bilan rolda xotinimiz. Ko'rdim, mana hozir tanishdim. Juda ham qiziq. Bu ham progress, chunki o'tgan safar kelganimda o'zingiz yuritayotgan edingiz. Albatta, endi hozir mana endi rafiqangiz qalay kutubxona faoliyati. Qancha kitob bor taxminan bu yerda? Taxminan
5000 TL. Bana Dima Qayyum ortadagi ayol. Dima Qayyumni Dima Qayyum qilgan ayol balki. Albatta, albatta. Tan olishmaydi-yu meni. Yo'q, nimaga? Siz ijtimoiy tarmoqlarda Dima Qayyumning ilhom manbayisiz. Bilmaysizmi buni? Hamisha. Bilaman, bilaman. Hamma qiziq. Va albatta mana bu qizcha ham ilhom manbayi, to'g'rimi? Isming nima? Lolaxon. Ikkinchi sinfga o'tibsan-a hozir. Qancha kitob o'qiding shu paytgacha? Sanaysanmi hech? Men sanardim. Nechta o'qiding? Kanikulda kitob o'qidim. Kanikulda kitobmi? Nima haqida o'qiding? Tarbiya. Tarbiya. İkita qismi. İkita qismi ma? Bu shu kitobxonadanmi? Yoki kimdir sovg'a qoldimi? Kitob. Shu? Shu kitobxonadanmi? O'ndaqa. Qanaqa? Qani ko'ringchi. Ha. Manodan biri ikkinchi qismi. Hozir qarayapman, asosan o'zbek tilida bu yerda kitoblar, to'g'rimi? Lekin boshqa tildagi kitoblarni ham qabul qilasizmi agar bo'lsa? Albatta, bizda ko'p. Mana bu yoq ikkita polka jahon adabiyotini o'zbekchasi, bu yog'i o'zbek adabiyoti shoirlari, u yog'i diniy mavzudagi kitoblar, Hilol nashrdan chiqqan kitoblar. Bu yog'i mana chap bu yog'i hozirgi yoshlar juda ishqvoz bo'lyapti. Hali motivatsion kitoblar, dunyoga mashhur kitoblar ham bor. Bu yoqda mana ingliz tilida bu kitoblarni Qo'shma Shtatlardan jo'natishdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining qaysidir fondiga, men o'zim to'liq bilmayman, bir akamiz orqali chiqdik va 150-200 ta ortiq ertak kitoblari, bolalar uchun ertak kitob va til o'rganadigan kitoblar jo'natildi. Mana shu kitoblar hammasi Amerika Qo'shma Shtatlaridan kelgan kitoblar. Demak, agar vatandoshlar bu yerga kitob yo'llashmoqchi bo'lsa, ochiqchisiz. Albatta, albatta. Birinchi o'rinda bo'lmaydimi chet eldagi kitob? Yo'q, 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 yo'q. Mutasaddilar kelib, nimalar bu yerda qilinyapti deb so'rashdi. Yo'q, yo'q, menimcha yo'q, muammo chiqmaydi va men so'rardimki, shu iloji bo'lsa shu bolalarni til o'rganadigan slavar deydi, ruscha til o'rganadigan kitoblarni jo'natsa juda ham chiroyli bo'lardi. Maqsadimiz shu Rishtonda yoshlari til o'rgansin, qiziqsin. Til bo'yicha kitoblarga qiziqish katta O'zbekistonda bilaman. Jahon adabiyotiga qiziqish katta. Xususan Amerika adabiyotiga qiziqish katta, lekin diniy adabiyotlarga ham qiziqish katta. Albatta. Bu siz uchun yana so'ramoqchiman, chunki diniy targ'ibotga kirib ketishi mumkin. Ha, diniy kitoblar hammasi Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Sodiq Yusuf kitoblari, qonuni o'sha din ishlari bo'yicha qo'mitadan ruxsat o'tgan va o'zini maxsus gologrammasi bor, hammasi tekshirib qo'yilgan kitoblar. Gologrammali bu ruxsat bo'lgan kitoblar. Bizda taqiqlangan yo noqonuniy qaysidir provokatsion kitoblar bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Alloh xolasi. Xayolimni tortgan va albatta diqqatimni tortgan narsa bu do'koningiz oldidagi bankalar. Albatta. Hozir bu mavsumi, to'g'rimi? Albatta. Bu ish hamon qilinadi O'zbekistonda. Ya'ni bu ayollar uchun nihoyatda muhim mashg'ulot yozda. Albatta, bu qish g'amini yozdagini bekorga aytishmagan. Albatta, bu sezonni ish qilamiz biz ham. Yozda banka sotamiz va mana shu orqali oilamiz, ro'zg'orimizni tebratamiz banka bilan. Qishda pechka mahsulotlarini sotamiz. Qayerdan bu mahsulot? Mahsulotlar asosan Quvasoydagi kvarz zavodidan keladi. Mahalliy. Mahalliy. Va mana shu yerda donasiga 1000 so'm, 2000 so'mgacha qo'yib sotiladi. Kuniga qancha banka, nechta banka sotyapsiz? Endi sezoniga qarab, rosa chop-chop paytda 1000 ta ham ketdi, 500 ta ham ketdi. Hozir endi bu yog'i sezon uje bizda o'tdi, meva chevalar nihoyasiga yetyapti. 50 ta, 100 ta. Mana mana shu 2 litrli va 3 litrli har doim talab. Ha. Hozir bizda kompot bolalarimiz ko'p, bolajon xalqimiz kompot ichishadi qishda. Shuning uchun kompotga ko'proq olishadi. Keyin tuzlamalarga olishadi. Asosan 1 litrli tuzlamalarga oladi. Bodring, pomidor, salonilarga. Xalq kutubxonasi deb bu tomonga yozib qo'yilgan. Albatta. Bu tomonda prezidentdan iqtibos keltirilgan. Bozorning ichidagi qaysidir bir jihatdan hokimiyatni, rahbariyatni eslatib turuvchi so'zlar. Lekin bozor bu hayotning achiq haqiqatini eslatib turadigan joyda. Albatta. Siz har kuni
O'zbekiston xalqi nimadan qiynalayotgani, nima bilan yuzlashayotgani yaqindan his qiladigan, ichida yuradigan. Albatta, murojaatlar ham keladi. Ha, albatta. Erish tuyulmaydimi mana shuncha bir dardning ichida kutubxonaning turishi? Yo'q, endi bu hozir aytdimmi, O'zbekiston uchun yangilik. To'g'risi hozir odamlar borgan sayr erinchoq bo'lyapti. Bir maxsus joyga kitob olganib borib, vaqt o'tkazguncha uni bozorga keladi, kamchiligini qilib, shu yerda kelib bitta kitobini ham cheki-cheki qishloqlardagi bolalar uchun qulayroq mashinadagi taksi Babir sentrga keladi, markazga keladi va shu yerdan olib ketiladi. Hozir bozor qilishga kelgan odam kirishi mumkin. Bemalol, bemalol. Lekin men so'rayotganim, masalan, o'zim zo'rg'a yashayapman-ku, kitobing kimga kerak? Deydiganlar bo'lsa kerak qolda. Endi bunaqalar ham bo'lishi mumkin. Boram. Bora endi unaqalarga nima deymiz? Kitob o'qisin deymiz. Qancha kitob o'qisa, huquqiy kitoblarni o'qisa, savodxonligi oshadi, siyosiy bilimi oshadi va bir narsaga erishsa bo'ladi. Boya aytdim-ku, O'zbekistonda o'sha kitob o'qish, kitobxonlikni davlat darajasida targ'ib qilish boshlanganida, masalan, esingizda bo'lsa, ommaviy axborot vositalarida rasmiylar qanday kitoblar o'qishlari haqida targ'ibotlar olib borishdi. Mana hozirgacha ham turli saytlarda mana bu insonning sizga taklif qilayotgan 10 kitobi, mana bu mashhur odamning tavsiyalari degan maqolalar chiqib turadi-da. Albatta. Lekin kitob o'qish bilan muammolar hal bo'lib qolmaydi-ku. Shunday bir tuyuladiki, kitob o'qisak muammolarimizdan qutulamiz degan bir propaganda bor-da O'zbekistonda. Bu qanchalik asosli bilasiz-ku O'zbekistonning kitobxonlik darajasini, to'g'rimi? Ha, u savodxonlik, kitobxonlik past borgan sari tushib ketyapti. Bu achinarli holat endi, nima deymiz endi? Men xohlardim hamma kitob o'qisin, bilimli bo'lsin. Lekin qarang, so'rayotganim yanada o'sha savolim nima bilan bog'liq. Masalan, kitob o'qish O'zbekistondagi muammolarni qanchalik hal qilib berishi mumkin? Real qilib qarasak. Kitob o'qish real muammolarni hal qilib bermasa ham, nu salohiyati oshadi. Ko'proq men xohlardim yoshlar o'qishini, yangi avlod o'qishini va bir narsali bo'lib savodxonligi oshadi va bir narsani talab qila oladi. Ya'ni aytmoqchisizki, boshqa ishdan ko'ra kitob o'qiydi. Albatta, internetda hozir hamma TikTokda. Hamma TikTokda. Bu kimning qo'lida? Kecha mana 2 yoshli bolachani ham qo'lida telefonda. Undan ko'ra kitob o'qigani yaxshi. Kitob targ'ibotini men davom ettiraman. Mani niyatlarim katta va xuddi shu narsani Farg'onaning butun tumanlariga hech bo'lmasa bittadan qurish va targ'ib qilish, bu meni orzuyim. Endi to'g'ri, bunga katta mablag' ketadi. Xudo xolasa niyat qilamiz. Endi qilishdi, hozir aytdim-ku. Ag'da bag'da qandaydir kutubxonalar qilishdi, lekin eplasha olmadi. Buni tuman markazlariga qilish kerak, odam gavjum joylariga qilish kerak va bu yog'ida kutubxona bo'lsa, o'sha yerga bir tadbirkorga tadbirkorlik sherikchilik orqali berib, bu yog'ida bir qandaydir hot dog qilib sotsa ham, mana shu kutubxona joy, mana shu joy senga, shu kitobxonlikni targ'ib qilgin deb davlatni o'zi eplay olmaydi. Tadbirkorga berish kerak. Joyni, yerni xususiy mulk qilib o'sha tadbirkorga beradi. Yarmi kutubxona, yarmi qandaydir bir pirajka, merajka, hot dog podog qilsa, mana shunda rivojlanib ketishi mumkin. Ungacha qiyin. Boya gaplashdik, odamlar baribir o'z dardi bilan bu yerda keladi, cho'ntagida qancha bo'lsa tirikchiligi uchun zarur mahsulotlarni sotib oladi, albatta qaraydi, bu yerga kirishi mumkin. Kitobga qiziqqanlar murojaatlar bilan ham keladi, deyapsiz. Nimalardan murojaat? Endi qishloq joyida murojaatlar juda ham ko'p keladi. Endi asosan elektr energiyasidan keladi, gazdan keladi. Ba'zi sog'liqni saqlamay, ertalabda bir doktor eshigimni tagida kutib turgan ekan bittasi. Nevarasi kasal ekan, unga moddiy mablag' kerak dedi. Endi to'g'ri, davlatdan doktorlar ham yordam beribdi, lekin u kam, chet elga chiqish kerak, unga katta mablag' kerak. Shunga xayriya qilaylik dedi. Men rozi bo'ldim, bajonidil. Xayriya qilib beramiz. Mana shunaqa murojaatlar ko'p. Murojaat juda ko'p. Endi buni hal qilib berish uchun balki tuman miqyosida bo'lmasdi, shuncha mana oldimga kelar. Respublika darajasidagi murojaat gasvet aniq respublika bo'yicha. Nimaki tuman hokimi yoki bu kerak bo'lsa viloyat hokimi ham gazni eplab bera olmaydi yoki svetni eplab bera olmaydi. Mana siz kabi blogerlar, faollar, yana ham deylik o'sha faollashganiga
5-6 yıl bo'ldi da hozir. Va umid shu ediki, siz olib chiqayotgan masalalarga markaziy hukumat yana ham jiddiyroq qaraydi va muammolarni hal qilishga sistematik choralar ko'riladi va hozirgacha ko'p narsalar sistematik ravishda barham topishni boshlaydi deb. Endi mutasaddilar aytadiki, boshlangan bu narsa. Biz sistematik yo'lga qo'yapmiz, faqat vaqt kerak. Sabr qanoat kerak deyshat. Mana sizning nazaringizda qanchalik sistematiklashdi O'zbekistonda muammolarni hal etish? Ну, e'tibor berishyapti. Masalan, xohlagan odam murojaat bilan kiradi. Ну, lekin u murojaatlar hozir aytganimdek yuqoriroqdan bo'lgani uchun bo'ldi qilamiz deydi-da va e'tiborsiz qolib ketgan ba'zi muammolar yo'q emas. Ko'p bunaqa muammolar. Lekin e'tibor sekin, juda sekin. Men shaxsan o'zim ham ko'plab murojaatlar keldi va tuman viloyat darajasidagi muammolarni qisman bo'lsa ham men viloyat hokimiga chiqib, shaxsan Xayrulloh Bozorovga chiqib, yaxshi ishlarni ham qildik, buni aytish kerak. Masalan, 30 yildan beri asfalt bo'lmagan bir ko'chamiz bor edi, Farg'ona Rishtonda 30 yil. Undan ham ko'proq. Men viloyat hokimiga chiqdim, 2 km 5 kunda asfalt qilib berishdi. Milliard pul ajratildi va juda ham quvonchli. Haligacha o'sha mahalla o'zimizni mahalla xursand. Bunaqa kichik-kichik muammolar ijobiy hal bo'lyapti, lekin yuqoriroqdan hal bo'ladigani sustroq. Endi mana bu yerda esimda tinimsiz qurilishlar olib borildi. Albatta. Ancha yillar davomida. Hozir tingami bu qurilishlar ancha? Mana shu bozor yangimi? Bozori yangi, hali baribir to'liq topshirilgani yo'q. Bozorda qurilishlar baribir davom etadi. Kengaytirish ishlari mana bu yoqda, bu yoqda do'konlar qilib bozorni urash kerak. Hamma yoq ochiqda baribir bu yon tomonimiz. Urash rejalarida bor edi. Qancha odam shu yerda tirikchilik qiladi, bilasizmi? Har kuni qancha odam kelib ketadi bu bozorga taxminan? Qancha odam kelmoqda? Rishton xalqi 200 mingdan oshiq. 200 mingdan oshiq xalq bo'lsa, bundan tashqari bizga mana bu yerda chegaralar ochilgan. Qirg'iziston chegarasi, So'x yo'li ochilgani sabab So'xdan ham va Qirg'izistonni Burgandi, Batken oblastidagi odamlar kelib, shu Rishtonda xaritini qiladi. Shuning uchun bebozori bo'lsa ham odam ko'p Rishtonda bozorida. Taxminan bir kunda 20 ming, 30 ming odam kelib ketadi-da. O'zingiz Rishtondan? Ha, Rishtondan. Bitta mahalladanmiz, xo'jayin bilan. Aha, aha. Necha yil bo'ldi turmush qurganingiz? 13 yil bo'ldi. 13 yil bo'ldi. Va siz oila qurgan paytda Dima Qayyum, Dima Qayyum emas edi, to'g'rimi? Qanday aylandi mana shunday shaxsga? Sizning talqiningizda qanday qilib Dilshod Dima Qayyumga aylandi? Bu sal kam gapiroq kamerada. O'zi o'qituvchi bo'lgan bu. O'zi asli o'qituvchi bo'lgan, boshlang'ich ta'limdagi dars bergan va shu kutubxona ochilgani sabab maktabdan chiqib mana shu yerda hozir o'tiribdi. Undan tashqari yana o'qigansiz? Oliy emas ma'lumoti o'rta. Yo, mayli. Texnikum o'qiganman. Texnikumda o'qiganmiz. Yo'q, o'zi boshlang'ich ta'limni beruvchilar texnikumni bitirgan, oldin ham to'g'rimi? Bedichilishilgan. Oila qurganingizda Dilshod qanday qilib tirikchilik qilardi? Qayerdan topardi pulni? Pechka sotishardi. Pechka sotardi. Banka sotishardi. Hozir bozorga chiqqanimga yaqin 30 yil bo'ldi. 30 yilga yaqin bo'ldi va bu bozor 6-7 marta buzildi. Bu 6-chisi yoki 7-chisi adashmasam. Har hokim kelganda buzilaveradi, yangi bo'laveradi, tadbirkorlar yana sotib olaveradi. Xudoga shukr, mana oxirgi marta buzildi va chiroyli bo'lib hozirchaga turibdi. Siz hech qayerga ketmadingiz, shu yerda. Yo'q, yo'q, bozorda biz 30 yil bo'ldi. Butun jarayonlarni yaqindan kuzatdim. Albatta, albatta, albatta. Pechka biznesi barhayot. Albatta. Xudo xolasa hali beri tugaydi. Ha-da. Kecha hazil qilib yozdim-u, anomal sovuqqa tog'a qanaqa tayyorgarlik ko'ryapsiz? Misrga chipta olib qo'ydim deb hazil qildik. Endi pechka sezonini xudo xolasa o'tkazamiz. Bir Misrga olib boraman buni. Xalq kutubxonasi davom etadi. Albatta. Va pechka biznesi davom etadi. Albatta. Niyatlarimiz katta, xudo xolasa. Hammasi yaxshilikka. Inson borki, yaxshilik tomonini o'ylaydi. Ko'proq yaxshilik tomonini o'ylaveraylik.
80-95 kiloluk öyle ha. Hazır sen ona bırak. Sağ ol abim olayım da. Kalesli. Kalesiz. Rahmat. Rahmat. Yaşarıksız. Ha, büre ya. Her gün zoyladı, her gün zodladı. Şu zaman sen satılıp gitmedi. Kaçı satas konuyu? Neç kilo? 40-50. Sizde altta şu yüzyılını soğuklanan. Soğuk açıqlığı siz için yakışı, biznes. Soğuk açıqlığı. Yani çigaralarını açıq duruşu yakışı. Onun da bir ekmek olsanız, bu tamalarını alıp düşmeyi yukarıp kalırsa da az yani. Bir kelip açılıp duradı, vaxt vaxtı bile. Ya, hazır bir kelip duradı. Ahir gün artık kaçan bir kelip kalıyandı? İki ilçe aldı mı? Ha.